Assalomu alaykum azizlar. Landshaft us telejurnali bugun Namangan shahrida. Biz bugun Qo'qondagi lavanda zordamiz. Bu go'zallikdan siz ham bahramand bo'ling. Siz ham men kabi mana shunday go'zal chechaklar orasiga tushib qolsangiz nima qilgan bo'lardingiz? Aynı payda siklamenler uyquda bo'lish kerak, lekin sizda hammasini g'unchasi ochilgan. Shamshod. Bu hammamizga taniqli, o'sha sevimli, juda uzoq yashaydigan, yam yashil. Bereskelet o'simligi asosan issiq, quyoshli joyga ekiladi. Sababi bular quyoshdan juda ham o'zgacha ko'rki oladi. Это место было привлекательным не только для туристов, но и для местных жителей, которые бы могли прийти и просто вот посидеть. Yangi ko'chat bo'ladigan bo'lsa, uni daraxtning imkoniyat darajasi shimol tomonidan, bu bizning sharoitimizda shimol tomonidan olish kerak bo'ladi. Keyingisi uni ro'parasiga tushadi. O'shanda qaralganda bir tekisda bir ko'rinishda kompozitsiyamiz paydo bo'ladi. Мы дали им старт для того, чтобы они продолжали это дело, потому что только руками жителей можно воссоздать зелень. Bahor kuni bu juda chiroyli gullaydi va kimdir kelib shoxini sindirib, uyimga qo'yib qo'yaman deb, chiroyli bo'lsin deb sindirib ketishi mumkin. Lekin bunday qilmang. Kesib tashlasanglar yana yollaridan shoxlab gullaveradi. Shuni inobatga olinglar. I've used few colors as well, not only just green and red. So there is a yellow and white and pink color as well. Bog'ingizning sharoiti, salqin optoviga qarab tanlashingiz kerak hamma narsani. Agar bitta reja kelib olib, hamma sharoitini inobatga olib qilsangiz, hech qaysi o'simlik kasal bo'lib qiynalmaydi o'simlik. Asosiy qismi mana shu katta plashatga bo'lib yer maydoni qoladi. Gullar yiri-yiri bo'lishi uchun asosiy oziqa manbasi suvni ham nordonlashtirilgan holatda shu 2.5-3 pash suvdagi miqdorda sug'orishimiz kerak bo'ladi. Bir marta mana shu oziqadan foydalansak, yil davomida 2 marta oziqa berganimizning o'zi kifoya. Tayyorlagan gruntimizni yer maydoniga solganimizdan keyin uni ustidan yana bir marotaba chopamiz. Bu barvinogimizni 5 xil turi bor ekan. Bu bizanikini nomi barvinog balshoy. В Японии я учился у лучшего мастера Японии, в самом большом музее, в самой хорошей школе, у мастера Кунио Кабаяши. Ну вот, друзья, вот такая совершенно простая елочка получилась у нас. Бесоглан ва куркян мухита!